Maryam degan sura bor Qur'onda to'liq ele. Firavunni ayoli Firavun bilan yashagani qarabasdan, Firavunni ayoli Daraballohu masalan, Alloh Qur'onda aytayapti. Imroata Firavun, Firavunni ayoli deyapti. Nisa degan sura bor. Ayollar degan sura bor. Rijal degan sura yo'q. Erkaklar degan sura yo'q. Nisa degan sura. Ha, eng cho'ng sura. Bola to'ralganda kechirasiz so'zingizni oldim. Bola to'ralganda yahabul iman yasha dedi. Alloh taolo o'zi xohlaganiga bola beradi dedi. Yaxluqu ma yasha. Alloh taolo o'zi xohlaganiga qiz beradi dedi. Birinchi to'ralishda o'zi qiz aytilgan. Makkani mushriklarni qarasangiz, biz hozir islom kelib ayol kishining obro'sini ko'tarib qo'ydi. Makkada ayol to'ralganda o'ldirgan. Tiriklay qumga ko'mgan. Zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Erkak odam ayoli qiz to'rab qo'ysa ko'chaga chiqa olmay qolgan. He desa ayolim qiz to'rab qo'ydi degan. Islom aytdi, yo'q, qanday emas degan.